Lekin bitta ishing yurishib ketib qolsa, Har tomonlama ketadi. To'qqizinchi etajdan зарик da otasan, tushganda olti tushaveradi. 100 marta otasan, 100 marta olti tushadi. Lekin yurmay qolganda shu qo'lingga olib mana shu yerda shuni Qo'ysang ham qo'ysang ham bir tushaveradi. Tushadi. Bor narsa bu. Erkak kishini omadi shunaqa bo'lar ekanda, shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak deymanda. Ayniqsa yaxshi pul topayotgan odamlar ko'p pulga ishonib yuborish kerak emas. Molu dunyo dardida ketding ko'chib. Havas qilganing, bolam, o'zga yurtmidi? Qoldim sensizlikda men zardob ichib. Onangni tashvishlarga qo'yish shartmidi? Bolam, puling kerakmas, borliging davlat. Har bir onimda menga yorliging davlat. Bag'rimga qaytib kelgin, iltimos, quzim. Ko'zlarim shod etib to'kib yursa avlat. Sog'indim, bolam, ko'zlaringni. Sog'indim, bolam, so'zlaringni.